Assalomu alaykum o'rtoqlar, men sizlarga bugun yuzimga qanaqa chiskalar qilishimni ko'rsatib o'taman. Ko'pchilik savol beradi. Kosmetika narsalarimni qo'yganimda nimaga bunchalik yuzingizga xuddi narsalarni ko'p xarid qilasiz? Chunki yuzimni mana hozir bez makiyaj, bez effekt holatda qo'yibman. Momentlarimni yaqinlab bergan bo'lsanglar, bir ikkita shunda ham strashni emas, bir ikkita. Hozirgi vaqtda chiskalarimni narsalari tugaganini hisobiga chiqdi. Boshqa payt polni xuddi yurganligi sababli yuzimga uncha-muncha narsa chiqmaydi. Shu sababli men bu safar boshqacharoq narsalar zakaz qildim. İyi minnan komplimentler. Hozir men sizlarga bir maketin nima ishlatishimni ko'rsatib o'taman. Kuzatib boringlar. Xo'p, men hozir ikki xil narsa aytganman. Hozir bu mening komplimentdan. Komplimentdan. Men sizlarga va buni ishlatsangiz ham bo'ladi, faqat buni juda ham mana deb vodostoy makiyajlardan keyin ishlatsangiz, bu zo'rroq. Hozir menda unaqa ko'p makiyaj yo'q, vobshe yuzimda hozir makiyaj yo'q. Shu sababli buni ishlatyapman. Atab u ham zo'r undan ham olvordim. Hozir mijalardan keyin komplimentim unaqa muvaffaqiyatni ham olganman hozirgi vaqtda. Hozir ishlatib ko'rsataman, bizatini bilasizlar. Yo pink ishlatish kerak, yo mavnidir, obязательно yuvish kerak. Ha, hammasini bitta firmadan oldim, kompliment firmasidan oldim, hozir yuvib ko'rsataman. Eng kerakli joyiga keldik, komplimentim anaqa ugrilarga qarshi losyonini hozir yuzga surib olamiz. Vau, hidi vobshe dahshat ekan. Mani yuzim bo'ldi, endi oxirgi etapiga keldik, mana qisqa surtkich suraman, bu ham xuddi shunaqa ugrilarga. Qizlar xohlagan joylardan topsangiz bo'ladi. Xohlagan magazinlarda ko'maymi bor bundan. Bemalol xarid qilib ishlatsangiz bo'ladi. Agar yo'q, bayzada payda bo'lmadim. Anaqa o'raqimni profilini bering desangiz, masalan, men admin qilib beraman profillarni. Bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Bu qizlar jonli yuzim tayyor.